Jang maydonida faqat ikkimiz. Sen o'z kuchingga ishonib maydonga chiqqan bo'lsang, men adolatga ishonib chiqdim. Ikkimizdan birimiz bugun bu jangda halok bo'ladi. Men taqdirdan qo'rqmayman. Yashirinma, qochma. Zotan ikkimizdan birimiz aniq bugun o'ladi. Короче, okey, тренировка ekan, тренировка qilishimiz kerak ekan haqiqiy janglarga tayyorlanish uchun. Okey. Vunchan texnologiyasini yaxshilab o'zimizga, menimcha, yodlab olishimiz kerak bu yerda. O'rta asrlardagi yengilmas biz raqibimiz. Uka. Давай, o'zingni ham qiynamagin, birdan taslim bo'lgin. Ye, bu taslim bo'lmaydigan o'xshabdi bu. Okey. Bunga bunchanni ko'rsatib qo'yamiz kuchini. Ur! Yetding deydi. Shumi qo'lingdan kelgani? O'sha maqtovlarga loyiq bo'lgan jangchi o'shami? Oyog'im ostida yotibsan. Ustingga tupurib ham yaraydimki, bunaqa knopka yo'q-da. Eng qiyin jangchi deydi. Okey, bu qiyinga o'xshab, lekin bu qurol ham bor. Bu nima qurol bor? Meni qurolim yo'q. Shoshma, yerda qurollar bor. Shoshma, shoshma. Hey, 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 so'kma. Shoshma. Qurol bor. Qurol bor. Qurol bor birinchi. Shoshma. Bilim. Binomus, qoni buzuq, sharafsiz, qurolsizga qanday qo'l ko'tarding? Bilan qo'limni uzib tashlab bolalar.